Texnologiya cərəyanlarını modelləşdiriş və optimallaşdırış əsasları fanından ikinci maruzənin mövzusu texnologik tizimlərin təhlil qılış, sintez qılış və optimallaşdırış. Bu maruzanı örgənişdə demək iki dərəcədən faydalanamız texnologik tizimlərin təhlil qılış və optimallaşdırış düşüncəsi. Tizim, yəni sistema deyəndə yagona maqsad yolda bir vaxtın özüdə ham yaxlı, ham özərə bağlanğan tarzda fəaliyyət göstərdiyi elementlər, yəni obyektlər məcmui düşünülədi. Kimyo və oziq-ovqat texnologiyası tizimləri deyəndə, onda ketəyətgən fizik-kimyovi cərəyanlar və onlarını əmələgə oşuruvçi vositələr birgəlikdə düşünülədi. Demək, texnologik tizimlər cərəyonu, bu ketəyətgən qurulmanı, cərəyonlu nazorat və boşqarış vositələrini və onlar orasidagi özara bağlıqlıqlarını öz içgə olar ekan. Masalan, kimyoviy reaktorda ketayotgan boshqariladigan texnologik jarayonni texnologik tizim sifatida qarashimiz mumkin. Demak, kimyoviy reaktor, aralashtirgichli kimyoviy reaktorda, demak, texnologik jarayonni ketishi bo'yicha axborot birlamchi o'zgartirgichdan rostlagichga uzatiladi. Va u o'z navbatida texnologik parametrining shu vaqtdagi qiymatini belgilangan qiymatidan farqiga qarab rostlash ta'sir signalini ishlab chiqadi va ijrochi qurilma orqali demak obyektga ta'sir ko'rsatadi. Ushbu texnologik tizim tashqi muhit bilan o'zaro ta'sirda bo'lganligi uchun uning holatini kirish va chiqish signallari orqali baholash mumkin. Kirish signali bo'lib odatda xomashyo, uning miqdori, tarkibi, temperaturasi, konsentratsiyasi va boshqalar bo'lishi mumkin. Chiqish signali bo'lib tayyor mahsulotning miqdori, uning sifati, temperaturasi va boshqalar olinishi mumkin. Texnologik tizimga odatda har xil tashqi ta'sirlar, turtkilar ta'sir ko'rsatadi va texnologik tizimni belgilangan sharoitlardan chiqaradi. Bu turtki tashqi ta'sirlarni kompensatsiya qilish uchun odatda boshqaruvchi ta'sirlardan foydalaniladi. Texnologik tizim murakkab obyekt hisoblanib, uni alohida elementlarga va sistemalarga dekompozitsiyalash mumkin, ya'ni ajratish mumkin. Elementlar o'zaro informatsion bir-biri bilan va obyekt atrof muhiti bilan bog'langan bo'ladi. Bu bog'liqliklar obyekt tuzilishini tashkil etadi. Texnologik tizim mo'ljallangan maqsadga erishishga yo'naltirilgan algoritm bo'yicha ishlaydi. Barcha texnologik tizimlarni shartli ravishda katta va kichik tizimlarga bo'lish mumkin. Har qanday ishlab chiqarish korxonasini katta texnologik tizim sifatida qarashimiz mumkin. Chunki har qanday korxonani faoliyat yuritishida bir necha sexlar shu korxonani tashkil qilishi mumkin. Shu sexlarni har birining o'zida bir necha qurilmalar ishlatilishi mumkin va o'z navbatda har bir qurilmani o'zida bir necha jarayonni kuzatish mumkin. Umuman olganda har qanday ishlab chiqarish korxonasini uchta ketma-ket bajariladigan texnologik operatsiyalar ko'rinishida tasavvur qilishimiz mumkin. Birinchisi xom ashyoni tayyorlash, ikkinchisi xom ashyoni qayta ishlash jarayoni va uchinchisi ko'zlangan sifat va miqdordagi mahsulotni olish jarayonlari. Zamonaviy ishlab chiqarish korxonasi katta masshtabli tizim sifatida juda ko'p o'zaro bir-biriga bo'ysungan, bog'langan kichik tizimlardan tashkil topgan bo'lib, uni asosan 3 pog'onali iyerarxik tuzilish ko'rinishida tasavvur qilish mumkin. Ishlab chiqarish korxonasining har bir kichik tizimini bir butun texnologik tizim va avtomatik boshqarish tizimi ko'rinishida tasavvur qilish mumkin. Ana har qanday ishlab chiqarish korxonasini, demak, 3ta iyerarxik tizim ko'rinishida tasavvur qilishimiz mumkin dedik. Uning birinchi quyi bosqichini, ishlab chiqarish korxonasi iyerarxik tuzilishining birinchi quyi bosqichini ma'lum bir apparatlar, ma'lum bir qurilmalar va ularni lokal boshqarish tizimlari bilan jihozlangan tipik jarayonlar tashkil etadi. Ishlab chiqarish korxonasi iyerarxik tuzilishining quyi bosqichida kichik tizimlarning ishlashini boshqarishda tipik jarayonlarning texnologik parametrlari avtomatik rostlash tizimlari tuzilib, lokal ravishda stabillab boriladi. Ishlab chiqarish korxonasi iyerarxik tuzilishining ikkinchi bosqichini agregatlar, komplekslar, sexlar,
texnologik jarayonlarni avtomatik boshqarish tizimlari tashkil qiladi. Ushbu hierarxik bosqichda kichik tizimlarni boshqarishda apparatlar ishini optimal koordinatsiyalash va ular orasidagi quvvatlarni optimal taqsimlash masalalari vujudga keladi. Bu masalalarni yechishda umuman yangi dekompozitsiyalash va agregatsiyalash usullari, evristik modellashtirish nazariyasi asosida texnologiyani tahlil qilish, ko'p bosqichli optimallashtirish va boshqa usullardan foydalaniladi. Ishlab chiqarish korxonasining iyerarxik tuzilishining 3-chi yuqori bosqichi bu sexlar faoliyatini operativ boshqarish tizimlari, ishlab chiqarishni tashkil qilish tizimlari, xomashyoni taqsimlashini rejalashtirish, tayyor mahsulotni taqsimlanishi kabi qismlardan iborat korxonani avtomatlashtirilgan boshqarish tizimi tashkil qiladi. Iyerarxiyaning bu bosqichida vaziyatga qarab tahlil qilish, korxonani optimal boshqarish masalalari vujudga keladi. Har qanday ishlab chiqarish korxonasini, har qanday texnologik tizimni ma'lum bir miqdordagi tipik texnologik zvenolar orqali ifodalash mumkin ekan. Odatda ularda absorpsiya, rektifikatsiya, ekstraksiya, kimyoviy reaksiya va boshqa tipik jarayonlar boradi. Ma'lum bir qurilmada ketayotgan tipik jarayon o'z navbatda tipik boshqarish obyekti ham bo'lib hisoblanadi. Ichki moddiy va energetik bog'liqliklar xarakteriga qarab, ishlab chiqarish texnologiyasining hamma jarayonlarini quyidagi sinflarga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi gidrodinamik jarayonlar, ikkinchisi issiqlik jarayonlari, uchinchisi diffuzion, to'rtinchisi kimyoviy va beshinchisi mexanik jarayonlar. Bundan tashqari texnologik jarayonlar determinallashgan va stoxastik jarayonlarga bo'linadi. Determinlashgan deb shunday jarayonga aytiladiki, ularda asosiy kattaliklar uzluksiz va aniq qonuniyatlar bo'yicha o'zgaradi. Bunda ushbu jarayonni ifodalovchi chiqish parametrining qiymati kirish parametrining qiymatiga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq bo'ladi. Yoki boshqacha qilib aytganda, determinlashgan jarayonlar bu tasodifiy ta'sirlarni inobatga olmaydigan jarayonlar deb ham yuritiladi. Stoxastik deb shunday jarayonlarga aytiladiki, ularda asosiy parametrlar o'zgarishi tartibsiz va diskret ro'y beradi. Apparatlar aro texnologik oqimlar tuzilishi va texnologik oqimlar tizimi kirish parametrlari berilgan bo'lsa, texnologik tizimlarni tahlil qilishda shu tizim texnologik oqimlarining chiqish va oraliq parametrlari hamda texnologik tizimlar apparatlarining konstruktiv va texnologik parametrining berilgan qiymatlari uchun effektivlik kriteriyasi aniqlanadi. Ya'ni texnologik tizimlarni tahlil qilishda texnologik oqimlar tuzilishi va kirish parametrlari berilgan bo'lsa, unda chiqish va oraliq parametrlar aniqlanadi va texnologik tizimlarning effektivlik kriteriyasi aniqlanadi. Texnologik tizimlarni optimallashtirishda apparatlar aro oqimlar tuzilishi ma'lum bo'lganda, texnologik tizimning effektivlik kriteriyasi ko'rsatkichining optimal qiymatlari aniqlanadi. Texnologik tizimlarni sintez qilishda esa xom ashyodan kerakli mahsulot olish usuli ma'lum bo'lsa, ya'ni mana kirish parametrlari va chiqish parametrlari ma'lum bo'lsa, optimal texnologik sxema ishlab chiqiladi. Odatda texnologik tizimlarni tahlil qilish, optimallashtirish va sintez qilish masalalarini ishlab chiqarish jarayonida yoki tajriba moslamalarida yechish juda murakkab masala bo'lib, hamma vaqt ham yechish mumkin bo'lmaydi. Bu masalalarning yechilishi kimyoviy kibernetika usullarini qo'llash bilan ancha osonlashadi. Bunda texnologik tizimlarning alohida jarayonlarning matematik ifodalari tuzilib, ular asosida butun tizim matematik ifodasi tuziladi. Bu matematik apparat yordamida hisoblash eksperimenti o'tkazilib, texnologik tizimlarni optimallashtirish, tahlil qilish va sintez qilish masalalarini yechish mumkin bo'ladi. Bugungi ma'ruzamiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.